Agar odamning qo'li nima bilandir band bo'lsa, ya'ni yaxshi ish bilan band bo'lsa, undan yomonlik kutib bo'lmaydi. Faqat yaxshilik uchun vaqt sarflashi mumkin degan fikrlar bekorga aytilmaydi. Lekin navbatdagi lavhada gap ketadiganlarga bu fikrlar taalluqli emas. Namanganda qaynota o'z kelinini urgan, tan jarohati yetkazgan voqea 10-iyul kuni 2020-yil sodir bo'lgan. 1957-yilda tug'ilgan qaynota o'z uyida 1986-yilda tug'ilgan kelini bilan og'zaki tortishib qolgan, natija esa kaltak bilan tugagan, holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, qaynotani jazo kutyapti. Navbatdagi Namangan viloyatida sodir bo'lgan voqea bundan-da dahshatli, bundan-da achinarli. Uka o'zining akasini qo'lini chopib tashlagan. Muxbirimiz shu haqda hikoya qiladi. Yilning 26-iyul kuni kech soat 20:00larda Yangqo'rg'on tumani Do'stlik mahallasida yashovchi fuqaro hodisa sodir bo'lgan kuni o'zining yashash xonadoniga kelgan vaqtida akasi mast holatdaligi sababli u bilan o'zaro tortishib qolib, tortishuv kuchayib ketishi natijasida yashash xonadonida bo'lgan pichoq va belkurak yordamida uni chap qo'l qismini kesib, og'ir tan jarohati yetkazdirgan. Mazkur holat yuzasidan Yangqo'rg'on tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borishga kirishilgan. Hozirda aybdor shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-modda 2-qismi B bandi bilan ayb e'lon qilinib, ehtiyot chorasi sifatida qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Yangqo'rg'on tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tergovchisi katta leytenant Erkinjonov Dostonbek Rustamjon o'g'li.